Ey, hayotim o'tadi yarmi qiyinchilik, ba'zan ko'chada tirikchilik. Ko'rdim insonlarni живой holati, mentali bo'lsa o'lik. Hayot yo'lida topolmagan umriga yo'ldosh, balki sherik. Bilaman, hayot o'zgaradi, lekin faktmi, sirtdagi bo'lamanmi tirik? Hayotim o'tadi yarmi qiyinchilik, ba'zan ko'chada tirikchilik. Ko'rdim insonlarni живой holati, mentali bo'lsa o'lik. Hayot yo'lida topolmagan umriga yo'ldosh, balki sherik. Bilaman, hayot o'zgaradi, lekin faktmi, sirtdagi bo'lamanmi tirik? Hayotimiz o'zgaradi har soniya. Bir kun ketamiz tashlab bu foniy dunyodan. Insonlardan qoladi faqat yaxshi niyat, samimiyat, yo'qolmasin oqibat. Hayotimiz o'zgaradi har soniya. Bir kun ketamiz tashlab bu foniy dunyodan. Insonlardan qoladi faqat yaxshi niyat, samimiyat, yo'qolmasin oqibat. Har insonda, har insonda, har insonda, har insonda. Ba'zan shunaqa jimjitlik kerak bo'lar xonasida. Yechilmagan tugunlar sabab dardini berkitar onasidan. Intilishdan to'xtamasdan qadam bosar kelajagi ko'rinmasida. Hafsalasi bir bo'lsa-da, balki intilib ko'rsana. Yiqilsang turishni bil, kelajagingni qurishni bil. Kayfiyatsiz ham kulishni bil, aktyor emassan, o'ynashni bil. Agar bo'lsa yuzingda maska, yechish kerak emassan naskar. Soniya o'tar to'xtamas bir pasga, qarz olmasdan kirgansan qarzga. Hayotimiz o'zgaradi har soniya. Bir kun ketamiz tashlab bu foniy dunyodan. Insonlardan qoladi faqat yaxshi niyat, samimiyat, yo'qolmasin oqibat. Hayotimiz o'zgaradi har soniya. Bir kun ketamiz tashlab bu foniy dunyodan. Insonlardan qoladi faqat yaxshi niyat, samimiyat, yo'qolmasin oqibat.